johilning 6 sifati hakimlarning ba'zilari aytishdi johil kishi 6 xislat bilan bilinadi birinchi behuda narsalarga g'azab qilishlik ya'ni odam farzandiga g'azab qilgandek hayvonga yoki unga yomon ko'ringan har narsaga g'azab qiladi ikkinchi foydasiz kalom oqil kishi o'ziga foyda bermaydigan gaplarni gapirmaydi balki dunyo va oxirat ishlarida manfaat beradigan so'zni sevadi uchinchi keraksiz joyga bermoq ya'ni molini ajr berishga noloyiq uni berish mumkin bo'lmagan joyga sarf qilishlik bu johillik alomatidandir to'rtinchi har kimning oldida sirini ochaverish beshinchi har insonga ishonaverish oltinchi do'stni dushmandan ajrata olmaslik ya'ni kishiga do'stini topib unga itoatda bo'lmog'i dushmanini bilib undan hazar qilmog'i lozim bo'ladi birinchi dushman shaytondir unga hech joyda bo'ysunmaslik lozimdir iso ibn maryam alayhisolamdan rivoyat qilindi har bir kalomda allohning zikri bo'lmasa u bekordir har qanday sukutda fikrlash bo'lmasa u g'aflatdir har bir qarashda ibrat bo'lmasa u behudadir kalomida allohning zikri sukotida fikrlash va qarashida ibrat bo'lgan kishiga qanday ham yaxshi Tanbihul g'ofulin kitobidan